Rasmda chiroyli ko'rinadi-da, deb o'ylasangiz, qattiq adashasiz. Buni jonli ko'rsangiz, yanayam chiroyli. Да, дама в экстазе. Да, дама в экстазе. Bella modeli farzandingiz xonasiga qulaylik va nafislikni birlashtira oladigan zamonaviy yechim. 3 eshikli shkafning bo'yi 205 sm, eni esa 120 sm. Ichida kiyim-kechak, o'yinchoq va barcha kerakli buyumlar uchun keng joylar mavjud. Kravati esa bo'yi 105 sm, eni 170 sm, ichi esa 70 sm. Undan tashqari kravatni 12 yoshgacha o'zgartirib ishlatsa ham bo'ladi. Bella modeli farzandingiz xonasiga o'zgacha muhit baxsh etadi va xonadoningizga qulay yechim taklif etadi. Sizga ham qulay narxlarda mebel kerak bo'lsa, hoziroq bizga murojaat qiling. Ha, aytgancha, Toshkent bo'ylab bepul yetkazib berish xizmatimiz ham mavjud. Да.